Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Sizlar bilan matematika fanidan test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiyalar berib borishda davom etamiz. Bugun navbatdagi mashg'ulotimiz 4-mashg'ulot. 2-variant test topshiriqlarini ishlab chiqishda davom etamiz. Demak, bugun siz bilan 19-test topshirig'idan boshlab o'rganamiz. A, B, C nuqtalar uchun A, B vektorning koordinatalari -4, 3, -4 va A, C vektorning koordinatalari 4, 3, -3. A, B, C uchburchakning B, C tomonining uzunligini toping. Yechish. B, C, A, C vektor va A, B vektorning ayirmasiga teng bo'ladi. Bunda BC vektorini koordinatasini topish uchun AC vektorining mos koordinatalaridan AB vektorining mos koordinatalarini ayiramiz. Bunda 4 dan -4 ni ayirsak 8, 3 dan 3 ni ayirsak 0, -3 dan -4 ni ayirsak 1 hosil bo'ldi. Demak, BC vektorining koordinatalari 8, 0, 1 dan iborat ekan. Endi esa BC tomonining uzunligini topish uchun BC vektorining modulini topish yetarli. Ya'ni BC vektorining moduli teng bo'ladi. Demak, uning koordinatalarini, kvadratlarini yig'indisini kvadrat ildiz ostiga olamiz. Ya'ni 8 ning kvadrati plus 0 ning kvadrati 0, 1 ning kvadrati 1 va hisoblashlarimiz natijasida ildiz ostida 65 hosil bo'ldi. Variantlardan doğru cevabını tanlaymiz. Doğru cevap A ekan. Endi test topshirig'i tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi 20-test topshirig'i. Grafigi A -211 nuqtadan o'tuvchi y barobar kx plus 5 funksiya abtsessalar o'qini qaysi nuqtada kesib o'tadi? Yechish. Demak, berilgan funksiya mana A nuqtadan o'tganligi uchun bu funksiyani y o'rniga 11, x o'rniga -2 qiymatni qo'yib, bu ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni 11 barobar k ko'paytiruv -2 plus 5. Bu noma'lum qatnashayotgan tenglamadan k ni topib olishimiz mumkin. K -3 ga teng ekan. Endi esa funksiya tenglamasini to'liq qilib yozishimiz mumkin. K -3 ga teng bo'lganligi uchun y barobar -3x plus 5. Mana biz bu ko'rinishdagi funksiyani abtsessalar o'qini qaysi nuqtada kesib o'tishini aniqlash uchun funksiyani nolini topishimiz kerak. Ya'ni y barobar 0, bunda y ning o'rniga 0 qo'yib, yana tenglamani ishlaymiz va x ni topamiz. 5 ni tenglikni 10 qismiga o'tkazdik, -5 bo'lib o'tdi. -3x barobar -5 ga teng bo'ldi. Endi esa undan x ni topish uchun -5 ni -3 ga bo'lamiz va 5 taqsim 3 bu ham teng bo'ladi 1/3 ga. Demak, funksiyani grafigi abtsessalar o'qini 1/3 u 0 nuqtada kesib o'tar ekan. Bu yechilishi tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi variantlar ichidan to'g'ri javobni aniqlab olishimiz mumkin. Bu e'tibor bersangiz, D javobda keltirilgan ekan, to'g'ri javob D. Keyingi test topshirig'i. Masofa 5% ga orttirilib, tezlik 30% ga kamaytirilsa, harakatlanish vaqti necha foizga ortadi? Buni yechish uchun biz masofa, tezlik va vaqt orasidagi bog'lovchi formula S barobar V ko'paytiruv T dan T barobar S taqsim V ko'rinishiga keltirib olamiz. Endi masofa agar 5% ga orttirilgan bo'lsa, orttirilgan masofa teng bo'ladi 1/5 ko'paytiruv s ga. Ya'ni avvalgi masofaning 1/5 qismiga teng bo'ladi. V1 esa, ya'ni 30% ga kamaytirilsa, 70% ga qoladi. Ya'ni 0.7 qismiga teng bo'ladi. V1 barobar 0.7 V ekan. T1 barobar S1 taqsim V1 ga.
S1-ni o'rniga belgilab olgan qiymatimizni qo'yamiz. 1.5 S V1-ni o'rniga esa 0.7 V-ni qo'yamiz. 1.5 ni 0.7 ga bo'lsak 1.5 hosil bo'ldi va S taqsim V. S taqsim V esa T ga teng. Demak T1 teng bo'lyapti 1.5 T ga. Bundan ko'rinib turibdiki, tezlik 50% ga oshgan. Variantlardan doğru cevabını tanlaymız. Doğru cevap B ekan. 22. test topşırığı. Tor kvadrat metr, 12 kvadrat desimetr, 16 kvadrat santimetr, neçe kvadrat santimetrge teng? Bunu yeçiş üçün avval kvadrat metrini kvadrat santimetrlerde ifadelab olamız. 1 kvadrat metr teng bo'ladi 10.000 kvadrat santimetrge. Endi desimetrni ifodalab olamiz. 1 kvadrat desimetr teng bo'ladi 100 kvadrat santimetrga. Bu tengliklardan foydalanib biz berilgan qiymatni kvadrat santimetrga aylantirishimiz mumkin. Ya'ni 4 kvadrat metrni 4 ko'paytiruv 10.000 kvadrat santimetrga, 12 kvadrat desimetrni 12 ko'paytiruv 100 kvadrat santimetrga va plus 16 kvadrat santimetr. Yig'indi esa 41.216 kvadrat santimetrga teng bo'ldi. Demak, javob variantlar ichidan B javobda to'g'ri javob keltirilgan. Demak, to'g'ri javob B ekan. Keyingi test topshirig'i. Bir-biri bilan ustma-ust tushmaydigan 6 ta to'g'ri chiziq nechta nuqtada kesishadi? Bitta to'g'ri chiziqni ikkinchi to'g'ri chiziq bitta nuqtada kesib o'tadi. Uchinchi to'g'ri chiziq esa avvalgi birinchi, ikkinchi to'g'ri chiziqlarni ikkita nuqtada kesib o'tyapti. To'rtinchi to'g'ri chiziq esa uchta nuqtada kesib o'tadi ularni. Demak, shu tarzda davom ettiradigan bo'lsak, biz topadigan nuqtalar soni 1 qo'shuv 2 qo'shuv 3 qo'shuv 4 qo'shuv 5 barobar 15 ta ekan. Demak, bir-biri bilan ustma-ust tushmaydigan 6 ta to'g'ri chiziq 15 ta nuqtada kesib o'tarkan. Variantlardan to'g'ri javobni aniqlaydigan bo'lsak, B variantda to'g'ri javob keltirilgan. Endi esa keyingi test topshirig'iga o'tishimiz mumkin. 24-chi test topshirig'i. X1 va X2 sonlari 2x kvadrat minus 3x barobar 6 tenglamani ildizlari bo'lsa, X1 kvadrat taqsim X2 plus x2 kvadrat taqsim x1 ifodaning qiymatini hisoblang. Yechish. Yechish uchun avval berilgan tenglamani umumiy, demak, kvadrat tenglama ko'rinishi keltirib olamiz. Bunda 6 ni tenglikni o'ng qismidan chap qismiga o'tkazamiz va 0 ga tenglab yozamiz. 2x kvadrat minus 3x minus 6 barobar 0. Endi esa bu tenglamani keltirilgan kvadrat tenglamaga aylantiramiz. Ya'ni a ni 1 ga aylantiramiz. Buning uchun tenglikni va hammasi ikkala tomonni a ga bo'lib yuboramiz va natijada x kvadrat ayrim 1.5x ayrim 3 barobar 0 ko'rinishiga keldi. Bundan Viet teoremasiga ko'ra x1 x2 bu tenglamani ildizlari bo'ladigan bo'lsa, ularning yig'indisi 1.5 ga, ko'paytmasi esa -3 ga teng ekan. Endi berilgan ifodani, ya'ni x1 kvadrat taqsim x2 plus x2 kvadrat taqsim x1 ni umumiy mahraj berib qo'shib olamiz. Bunda x1 kub plus x2 kub taqsim x1 ko'paytiruv x2 ko'rinishiga keldi. Endi esa suratini kublar yig'indisi formulasidan foydalanib ko'paytuvchilarga ajratib olamiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi qovusda x1 va x2 ning yig'indisi mahrajda ko'paytmasi turibdi. Bizga aynan shu ko'rinishiga keltirib olganimiz qulay bo'ladi, hisoblashlarimizni yengillashtiradi. Shuning uchun ikkinchi qavsni ham ularning yig'indisi va ko'paytmasi ko'rinishida ifodalab olamiz. Bunda ikkinchi qavsimiz x1 plus x2 ning kvadrati ayro 3 x1 x2 ga teng bo'ladi. Endi esa barcha x1 va x2 larning yig'indisi o'rniga 1.5 ni, ularning ko'paytmasi o'rniga -3 ni qo'yib olamiz.
Endi esa berilgan ifodadagi amallarni bajarish qoldi xalos. Ularni hisoblab, darajaga ko'tarib, amallarni bajarsak, -45·8 hosil bo'lar ekan. Bu esa -5.8 dan 5 ga teng. Endi variantlar ichidan to'g'ri javobni tanlab olamiz. To'g'ri javob B javobda keltirilgan ekan. Demak, -5.8 dan 5. Mana siz bilan yana 6-ta topshiriqni ko'rib chiqdik. Bugungi mashg'ulotimizda eslatib o'taman, bu test topshiriqlari namunaviy hisoblanib, oliy ta'lim muassasalariga qabul test sinovlarida shunga o'xshash test topshiriqlari tushadi. Sizga maslahat berardim ki, bugungi olgan bilimlaringizni mustahkamlab, shunga o'xshash test topshiriqlardan ko'plab ishlasangiz, albatta yaxshi natijalarga erishasiz. Sizlarga muvaffaqiyat tilagan holatda xayrlashaman, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun biz siz bilan fizika fanidan namunaviy test topshiriqlari bo'yicha masofaviy konsultatsiya mashg'ulotimizni davom ettiramiz. O'tgan mashg'ulotlarimizda biz siz bilan 2-variant test topshirig'ining 18-ta test topshirig'i bilan tanishib oldik. Bugun esa 19-chi test topshirig'idan davom ettiramiz. Xo'sh, tayyormisiz? Unda boshladik. 19-chi test topshirig'i. Bir jinsli M massali sterjin rasmda ko'rsatilganidek 2.5 kg massali yuk bilan ko'chmas bloklar yordamida muvozanatda keltirilgan. Bu yerda M massani topishimiz lozim. Demak, chizmadan ko'rib biz masalani ishlashimiz mumkin. Ushbu test topshirig'i 10-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Berilgan M barobar 2.5 kg'ga teng. Topishimiz lozim katta M'ni. Yechilishi. Demak, chizmaga e'tibor beramiz. Sterjin muvozanat holatda. Bunga ta'sir etadi katta MJ va jismning massasi MJ. Bu yerda L va X masofa, demak, tayanchdan kichkina MJ gacha bo'lgan masofa, tayanchdan katta MJ gacha bo'lgan masofalar berilgan. Biz bilamizki, 6-sinfda mexanikaning 6 qoidasiga ko'ra ko'chmas blok kuchdan yutuq bermaydi. Shuning uchun quyidagi rasmdagi holat topshiriqdagi holatga teng kuchliligini yozib olamiz. MJ X tenglashtirib olamiz kichkina M ko'paytirilgan J ko'paytirilgan L ga. Demak, esingizda bo'lsa, oldingi topshiriqlarimizda xuddi shunga o'xshash masala bilan duch kelgan edik. Demak, bu yerda ham J lar qisqarib ketadi. Katta M barobar kichkina M ko'paytirilgan L bo'luv X ga teng bo'ladi. Bu yerdan biz masala shartidagi berilgan sonlarni qo'yib hisoblashimiz mumkin. L nechiga teng? Albatta L 2 ga teng. X esa 0.5 ga teng. Demak, sonlarni formulaga qo'yib hisoblasak, natija 10 kg'ga teng bo'ladi. Javob 10 kg. Ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti A varianti ekan. 20-chi test topshirig'i. Garmonik tebranayotgan jismning maksimal tezligi 5 m/s teng. Siklik chastotasi esa 2 rad/s teng. Tebranish amplitudasi nimaga tengligini topishimiz lozim. Ushbu test topshirig'i ham 10-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Berilgan maksimal tezlik barobar 5 m/s teng. Siklik chastotamiz 2 rad/s teng. Topishimiz lozim amplitudani. Yechilishi. Garmonik tebranayotgan jismning maksimal tezligi quyidagi formula yordamida aniqlanishini bilamiz.
Demek formulani yozamiz V maksimal barobar A ko'paytirilgan siklik chastota. Bu yerdan biz A ni topishimiz mumkin. Bu oddiy masala, murakkab emas. A barobar V maksimal bo'lu siklik chastotaga teng bo'ladi. Demek ushbu masala shartidagi berilganlarning son qiymatini qo'yib hisoblashimiz mumkin. A barobar 2.5 metrga teng bo'lar ekan. Ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti C variant. 2.5 metrga teng. 21 test topshirig'i. Vaznsiz blok 40 newton kuch bilan yuqoriga ko'tarilmoqda. Blok orqali o'tkazilgan ipning bir uchiga 1 kg, ikkinchi uchiga 2 kg massali yuklar osilgan. Birinchi yukning yerga nisbatan tezlanishini toping. Albatta bu yerda j ni 10 metr taqsim sekund kvadratga teng deb olinsin. Ushbu test topshirig'i ham 10-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Berilgan F barobar 40 newtonga teng. Birinchi jismning massasi 1 kilogramga teng. İkinci cisimning massasi esa 2 kilogramga teng. Demek M1 barobar 1 kilogram, M2 barobar 2 kilogram deb belgilab oldik. J barobar 10 metr taqsim sekund kvadratga teng. Topishimiz lozim birinchi jismning olgan tezlanishini. Yechilishi, demek chizmaga e'tibor beramiz. İplar va blok vaznsiz holatda. Shuning uchun biz quyidagi ifodani yozamiz. F barobar 2T ga teng. Bu formulani biz birinchi formula deb belgilab oldik. M1 massali jism uchun Newtonning 2-chi qonunidan foydalanib quyidagi ifodani yozamiz. Demek unda jismga ta'sir qiladigan kuchlarning yig'indisi teng bo'ladi jismning massasi va jism olgan tezlanishning ko'paytmasiga. Birinchi jism uchun yozib olamiz. Albatta u yerda vektor ko'rinishda qo'shib olamiz va uning skalar yig'indisini olganda kuchlarimiz, demak T kuch bilan jismning og'irligi qarama-qarshi yo'nalishda bo'lganlik uchun ularni orasida minus ishorani qo'ydik. Demak M1 ko'paytirilgan A1 teng bo'ladi T minus M1 ko'paytirilgan J ga. Bu yerdan biz A1 ni topishimiz mumkin. A1 barobar T minus M1 ko'paytirilgan J bo'lu M1 ga teng. Ushbu formulani biz ikkinchi formula deb belgilab oldik. Faqat bu yerda biz T ni almashtirishimiz lozim. T barobar birinchi formulaga e'tibor bersak, T F taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demek bunu almashtiramiz. A1 barobar F minus 2 ko'paytirilgan M1 ko'paytirilgan J bo'lu 2M1 ga teng bo'ladi. Demek uni qo'ygandan keyin umumiy maxrajga keltirib, ya'ni matematik bilimlardan foydalanib hisoblasangiz, quyidagi ko'rinishga keladi. Bu formulani esa 3-chi formula deb belgilab oldik. Ushbu formulamiz ishchi formulamiz. Demek biz bu formuladan foydalanib masala shartidagi berilganlarning son qiymatini qo'yib hisoblasak, natijani olishimiz mumkin. A1 barobar 10 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'ladi. Ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti A variant. 10 metr taqsim sekund kvadratga teng ekan. 22 test topshirig'i. Ideal gaz ustida A, B, C, D, E sikl bajarildi. Bunda A, B, C va D nuqtalaridagi gazning ichki energiyalarini taqqoslang. Ushbu test topshirig'i 10-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Yechilishi, demak chizmaga e'tibor beramiz. Ideal gazning ichki energiyasi formulasini yozamiz. Ideal gazning ichki energiyasining formulasi U barobar 3 taqsim 2 nu RT ga teng. Formuladan ko'rishimiz mumkinki, gazning ichki energiyasi uning temperaturasiga to'g'ri proporsional. Demek A, B, C va D nuqtalaridagi gazning ichki energiyalarini taqqoslash uchun gazning bu nuqtalaridagi temperaturalarini taqqoslashning o'zi yetarli. Chizmaga e'tibor beramiz. Birinchi nuqta uchun TA kichik bo'ladi TB dan, kichik bo'ladi TD dan, kichik bo'ladi TS dan. Demek eng katta temperatura C nuqtada, eng kichik temperatura esa A nuqtada bo'ladi. Biz bunu quyidagi formula yordamida ham aniqlashimiz mumkin. Ya'ni
U barobar 3 taqsim 2 P ko'paytirilgan V yordamida. Ushbu test topshirig'ida to'g'ri javob variantini quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. U A kichik U B kichik U D kichik U C. Ya'ni bu yerda A nuqtadagi ichki energiya S nuqtadagi ichki energiyadan kichik bo'ladi. D nuqtadagi ichki energiyadan ham B nuqtadagi ichki energiyadan ham kichik bo'ladi. Ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti A variant. Test topshirig'i. İdishda 2 mol geliy gazi bor. Gazning temperaturasini izobarik ravishda 1 kelvinga oshirish uchun gazga qancha issiqlik miqdori berish lozim? Ushbu test topshirig'i ham 10-sinf o'quv darsligidagi mavzular asosida tuzilgan. Berilgan 2 mol geliy gazi berilgan. Delta T barobar 1 kelvinga teng. Bu yerda izobarik jarayon, ya'ni P konstanta topishimiz lozim. Berilgan issiqlik miqdorini, ya'ni Q'ni topishimiz lozim. Yechilishi. Termodinamikaning birinchi qonunini izobarik jarayon uchun tatbiq qilib yozamiz. Ya'ni termodinamikaning birinchi qonuni quyidagi ko'rinishga ega edi. Bu yerda sistemaga beriladigan issiqlik miqdori uning ichki energiyasining oshirishga hamda tashqi kuchlarga qarshi ish bajarishga sarflanishini bilamiz. Albatta bu yerda biz A va U lar uchun formulalarni yozsak, Q barobar, demak quyidagi ko'rinishga teng bo'ladi. Bu yerda biz matematik amallarni bajarib, Q'ni topishimiz mumkin. Demak Q barobar 5 taqsim 2 nu r ko'paytirilgan delta t ga teng bo'ladi. Bu yerda r doimiy, nu berilgan, delta t bor, demek hisoblasak bo'ladi. Ushbu formulaga biz masala shartidagi berilganlarning son qiymatini qo'yib hisoblasak, Q barobar 41.155 joulga teng bo'lar ekan. Ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti A variant. Demek beriladigan issiqlik miqdori 41.155 joulga teng. 24-chi test topshirig'i. Quyidagi fikrlarning qaysi biri to'g'ri? Demak, bu yerda bir nechta fikrlar berilgan, biz ularning ichida to'g'rilarini tanlab olishimiz lozim. O'qib chiqamiz. Birinchisi, elektrolitlarda elektr toki musbat va manfiy ionlar hamda elektronlarning tartibli harakatidan iborat. Ushbu fikr qanday to'g'ri deb o'ylaysizmi? Albatta yo'q. Bu yerda elektrolitlarda elektr toki musbat va manfiy ionlarning tartibli harakatidan iborat. Bu yerda elektronlar bu ortiqcha. Demek bu javobimiz noto'g'ri. Ikkinchi, yarim o'tkazgichlarda elektron va kovak uchrashganda neytral atom hosil bo'ladi. Demek bu javobimiz to'g'ri. Uchinchisi, donor aralashmali yarim o'tkazgichlar N turdagi yarim o'tkazgichlardir. Bu ham to'g'ri. Demak, belgilab oldik va 4-chisi, akseptor aralashmali yarim o'tkazgichlarda asosiy tashuvchi zarralar bu elektronlardir. Nima deb o'ylaysiz? Akseptor aralashmali o'tkazgichlarda asosiy tok tashuvchi elektronmidi? Yo'q, albatta kovaklar. Demek bu javobimiz ham to'g'ri javob bo'la olmaydi. Demek ushbu test topshirig'idagi to'g'ri javob varianti C variant. 2 va 3-chi javoblarimiz to'g'ri ekan. Hurmatli abituriyentlar, ko'rib turganimizdek, test topshiriqlari murakkab emas, oson. Mazkur test topshiriqlari namunaviy hisoblanib, oliy ta'lim muassasalariga qabul test sinovlarida shunga o'xshash test topshiriqlari tushishi mumkin. O'ylaymanki, shunga o'xshash test topshiriqlari tushganda, siz albatta oson variantlarini to'g'ri tanlay olasiz. Shuning bilan bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Thank you.
Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Geografiya fanidan namunaviy test topshiriqlari bo'yicha 2-variant 4-chi mashg'ulot test topshiriqlari bilan tanishishni boshlaymiz. Demak, 19-chi test topshirig'i bilan tanishing. Ushbu xaritada 1 va 2 raqamlar bilan Shimoliy Amerika materikining qaysi iqlim mintaqalari tasvirlangan? Demak, e'tiboringizni Shimoliy Amerikaning yozuvsiz xaritasiga qaratishingiz kerak. Variantlar bilan tanishing. A. Mo'tadil va subtropik. B. Subekvatorial va tropik. C. Subtropik va tropik. D. Subtropik va subekvatorial. Demak, bizga ma'lumki, yer sharida 13 ta iqlim mintaqasi bor. Ulardan 7 tasi asosiy va 6 tasi oraliq iqlim mintaqalari. Asosiy iqlim mintaqalari ekvatorial, tropik, mo'tadil, arktika va antarktika iqlim mintaqalaridir. Oraliq iqlim mintaqalari esa bu iqlim mintaqalari so'zi oldiga sub so'zi qo'shish, ya'ni sub yoni degan ma'noni bildiradi. Sub ekvatorial, subtropik, subarktika, subantarktika iqlim mintaqalaridir. Demak, mo'tadil iqlim mintaqasi eng katta maydonni egallaydi. Demak, bu chizmada ko'rinib turibdiki, Shimoliy Amerika materigida arktika, subarktika, mo'tadil, subtropik, tropik va subekvatorial iqlim mintaqalari joylashgan. Demak, yuqorida berilgan 1 va 2 raqamlar bilan bir raqami ostida mo'tadil iqlim mintaqasi, ikki raqami ostida esa subtropik iqlim mintaqasi berilgan. Bu test topshirig'ida to'g'ri javob A. Mo'tadil va subtropik. 20-chi test topshirig'i. Jahon mamlakatlari ichida maydonining kattaligi bo'yicha 1-10lik tarkibiga kiruvchi davlatni belgilang. Demak, variantlar bilan tanishamiz. A. Qozog'iston, B. Meksika, C. Nigeriya, D. Mongoliya. Jahon mamlakatlarini o'rganganda maydonning kattaligi bo'yicha 1-10lik mamlakatlar, aholi sonining ko'pligiga ko'ra 1-10lik mamlakatlarni albatta yod olish kerak. Bu variantlar ichida Qozog'iston 1-10lik mamlakatlarga kiradi. Qozog'iston Respublikasining maydoni 2,724,9 kvadrat kilometr. Demak, Meksika, Nigeriya va Mongoliya javoblari 1-10lik mamlakatiga kirmaydi. Bu test topshirig'ining to'g'ri javobi A. Qozog'iston. 21-chi test topshirig'i bilan tanishamiz. Janubiy Amerikadagi qaysi davlatlar dengiz va okeanlarga bevosita chiqish imkoniyatiga ega emas? Bunday test topshiriqlari berilganda albatta savolni diqqat bilan o'qish kerak. Ba'zan dengiz okeanga chiqa oladigan davlatlar so'ralishi mumkin. Demak, bu test topshirig'ida dengiz okeanga chiqa olish imkoniyatiga ega emas davlatlar so'ralgan. Variantlar bilan tanishamiz. A. Gayana va Ekvador. B. Paragvay va Boliviya. C. Urugvay va Kolumbiya. Va D variantida Argentina va Peru. Dunyo siyosiy xaritasidagi davlatlarni bevosita dengizga chiqa olmaydigan davlatlar, orollarda joylashgan mamlakatlar, yarim orollarda joylashgan mamlakatlar, ekvator chizig'i yoki bosh meridian kesib o'tgan mamlakatlar tarzida o'rganib, ularni yozuvsiz xaritaga tushirsak, yodimizda ko'proq qoladi. Janubiy Amerika mamlakatlarida faqatgina 2-tagina davlat bevosita dengiz va okeanga chiqish imkoniyatiga ega emas. Bu yerda Gayana, Urugvay va Argentina davlatlari Atlantika okeani qirg'oqlarida joylashgan. Ekvador va Peru esa Tinch okeani qirg'oqlarida joylashgan. Va Kolumbiya davlatini Atlantika hamda Tinch okeanlari suvlari yuvib turadi. Demak, Janubiy Amerikadagi davlatlar ichida dengiz va okeanga bevosita chiqa olmaydigan davlat bu Paragvay va Boliviya davlatlari. Demak, test topshirig'ining to'g'ri javobi B. 22-chi test topshirig'i.
Qand lavlagi yetishtirish bo'yicha jahonda qaysi davlatlar yetakchilik qiladi? A. Fransiya va Rossiya. B. Argentina va Kuba. C. Meksika va Eron. D. Turkiya va Daniya. Jahon mamlakatlari qishloq xo'jaligi, dehqonchilik va chorvachilikka bo'linadi va dehqonchilikdagi ekinlar bo'yicha 9-sinf geografiya darsligida qaysi davlatlar yetakchilik qilishi haqida ma'lumotlar berilgan. Aynan qand lavlagi yetishtirish bo'yicha bizga 3 davlat yetakchilik qilishi ma'lum. Bular Fransiya, Rossiya va Amerika Qo'shma Shtatlari. Bu mamlakatlarda qand lavlagi yetishtirish mamlakat qishloq xo'jaligining ixtisoslashuv tarmog'i hisoblanadi. Demak, boshqa davlatlar esa bu yerda noto'g'ri javobligini ko'rishimiz mumkin. To'g'ri javob A. Fransiya va Rossiya. 23-chi test topshirig'i bilan tanishing. Lankashir va Yorkshire qaysi davlatning eski to'qimachilik rayonlari hisoblanadi va hozir ham faoliyat ko'rsatadi? Davlatlar bilan tanishamiz. A. Buyuk Britaniya. B. Shvetsiya. C. Norvegiya. D. Estoniya. Demak, davlatlarni, regionlarni o'rganganda sanoat rayonlariga alohida e'tibor qaratish kerak. Lankashir va Yorkshir bu Buyuk Britaniyaning eski to'qimachilik rayonlari hisoblanadi va ular hozir ham faoliyat ko'rsatadi. Demak, bu variantlardagi Shvetsiya, Norvegiya, Estoniya javoblari xato. To'g'ri javob Buyuk Britaniya, ya'ni A javobi to'g'ri. 24-chi test topshirig'i. Xaritada A va B nuqtalar orasidagi masofa 14 million marotaba kichraytirilib tasvirlangan. Bu masofa xaritada 4 santimetrga teng. A va B nuqtalar orasidagi haqiqiy masofa necha kilometrga teng ekanligini aniqlang. Geografiya fanida bunday masallarni juda ko'p uchratish mumkin. Demak, avval variantlar bilan tanishib olamiz va keyin masalani ishlab, to'g'ri javobni aniqlaymiz. A 56 km, B 560 km, C 5,6 km va D javobda 5600 km. Demak, masalani ishlaymiz. Bizga berilgan xaritadagi masofa, ya'ni 4 santimetr 14 million marotaba kichraytirilgan degani, bu xarita masshtabi 1 bo'lingan 14 million degani. Bu sonli masshtab. 14 million bu yerda santimetr. Agar biz santimetrni kilometrga aylantirsak, nomli masshtab hosil bo'ladi va 1 santimetrda 140 km masofa bor degani. Biz haqiqiy masofani topishimiz kerak. Buning uchun proporsiya tuzamiz. 1 santimetrda 140 km, 4 santimetr noma'lum. Siz har doim masala shartlarini tuzganda birliklarni tengma-teng tushishiga e'tibor bering. Ya'ni santimetrni tagiga santimetr va noma'lum bu kilometr so'ralgan kilometrni tagiga to'g'ri joylashtirish kerak. Demak, noma'lumni aniqlash uchun 4 santimetrni 140 kilometrga ko'paytiramiz va 1 santimetrga bo'lamiz. Bizda 560 km hosil bo'ldi. Demak, bu natija A va B nuqtalar orasidagi haqiqiy masofa 560 km teng ekanligini ko'rsatib turibdi. Variantlarga qaraymiz. Demak, 560 km bu B varianti ekan. Bu berilgan test topshirig'ining javobi B 560 km. Bunday test topshiriqlarini bajarish uchun geografiya fanidan olgan bilimlaringiz yordam beradi. Mazkur namunaviy test topshiriqlari sizga oliy ta'lim muassasalariga qabul imtihonlarida tushmaydi. Lekin siz geografiya fanidan olgan bilimlaringiz orqali bunday test topshiriqlarini osongina bajarishingiz mumkin. Sizlarga muvaffaqiyat tilayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Sizlar bilan kimyo fanidan 2-variant 4-mashg'ulot, ya'ni namunaviy test topshiriqlarining yechimi hamda ularga tavsiyalarini davom ettiramiz. Biz har bir mashg'ulotda 6-tadan test topshirig'ini bajarib bormoqdamiz. Bugun 19-test topshirig'ini davom ettiramiz. Metanol va uning gomologlaridan iborat 0,3 mol aralashma kumush kuzgu reaksiyasida 0,7 mol chukma hosil qildi. Boshlang'ich aralashmada metanolning massasi noma'lum aldegiddan 9,5 gramga kam bo'lsa, noma'lum aldegidni toping. 19-test topshirig'ining yechilishi. Metanol kumush oksidining ammiakdagi eritmasi bilan 1:2 mol nisbatda, gomologlari esa 1:1 nisbatda reaksiyaga kirishadi. Demak, uni quyidagi tenglamalar asosida yozib olamiz. Ya'ni metanol kumush oksidining ammiakli eritmasi bilan reaksiyaga kirishganda karbonat angidrid, kumush va suv hosil bo'ldi. Bu yerda gomologlari esa hosil bo'lgan qiymati quyidagi reaksiya asosida ifodalandi. Biz aynan shu reaksiya asosida x va y larni qiymatlarini topib olamiz. X plus y 0,3 ni hosil qiladi. 4x, demak kumush hosil ajralib chiqqan kumushni miqdori birinchi reaksiyada 4x ni hosil qildi, ikkinchi reaksiyada 2y ni hosil qildi. Uning qiymati 0,7 molga teng ekan. Shu asosida x ning qiymatini hisoblaganimizda 0,5 mol, y ning qiymati esa 0,25 molni tashkil etadi. Biz bu yerda metanolning massasini aniqlab olamiz. Demak, metanolning miqdori ma'lum 0,5 mol. Metanolning molar massasi 30 ga teng. Shunda miqdorni molar massaga ko'paytirganimizdagi natija 1,5 gramni tashkil etadi. Bu metanolning massasi. Endi yuqorida berilgan qiymat asosida umumiy massani aniqlab olamiz. 1,5 ga 9,5 ni qo'shganimizdagi qiymat 11 gramni tashkil etadi. Noma'lum aldegidni molar massasini aniqlaymiz. Demak, 11 gram aralashmaning 0,25 moli bu noma'lum aldegidning miqdori. Agarda aldegid 1 mol bo'lsa, x nechiga teng? X ning qiymati 44 gram taqsim molni tashkil etadi. Demak, javob bu qaysi aldegid? Biz umumiy reaksiyaga qo'yib ishlaganimizda yoki umuman aldegidlarni molar massalarini hisoblaganimizda bu aldegid etanolga to'g'ri kelar ekan. Etanol javobi test topshirig'ining A variantiga to'g'ri keladi. Demak, to'g'ri javob A variant etanol. 20-test topshirig'i. Alkan molekulasi tarkibida uglerod va vodorod atomlari yig'indisi 26-ta bo'lsa, uning nomi qaysi javobga to'g'ri ko'rsatilgan? Demak, quyida bir nechta 4-ta variantda berilgan birikmalar, biz mana shu birikmalarni qaysi biriga to'g'ri kelishini hisoblab topamiz. 20-test topshirig'ining yechilishi. Demak, biz avvalambor alkanlarning umumiy formulasini yozib olamiz. Alkanlarning umumiy formulasi CN H2N plus 2 qiymatga teng. Uglerod va vodorod atomlarini quyidagicha holatda hisoblab chiqqanimizda N ning qiymati 8 ni hosil qiladi. Alkanning umumiy formulasi bo'lgan modda, ya'ni 2,2 tur trimetil pentan birikmasi ekan. Ushbu test topshirig'ida bu javob A variant 2,2 tur trimetil pentan javobi to'g'riligini ko'rsatadi. 21-test topshirig'i. Teng massadagi etilen va kislorod aralashmasi portlatilganda 4,48 litr normal sharoitda karbonat angidrid hosil bo'lsa, ortib qolgan modda va uning massasini aniqlang. Demak, massani biz gramda aniqlab olamiz. 21-test topshirig'ining yechilishi. Etilenning kislorod bilan reaksiyasini yozamiz va undan hosil bo'lgan gaz hajmi orqali dastlabki moddaning massasini aniqlab olamiz. Demak,
Etilen kislorod bilan reaksiya kirishganda karbonat angidrid hamda suv hosil bo'ldi. Masala shartida karbonat angidridning hajmi berilgan edi. Shu asosida biz etilenni va kislorodni massalarini aniqlab oldik. Etilenning massasi 2.8 gramni hosil qildi. Kislorodning massasi esa 9.6 gramni hosil qildi. Dastlabki moddalarning massalari teng bo'lganligi sababli reaksiya uchun etilen ham 9.6 gram olinganligi ma'lum. Ortib qolgan etilen massasi, demak, bu yerda 9.6 gram umumiy olingan edi. Reaksiyaga kirishdi 2.8 gram ortib qoldi shunda 9.6 dan 2.8 ni ayirganimizdagi qiymat 6.8 gramni hosil qildi. Bu demak, ortib qolgan etilenning massasi ekan. Javob 6.8 gram etilen ortib qolgan. Ushbu test topshirig'ida variantlar ichidan biz demak etilen ortib qolgan, etilenning massasi 6.8 gramga teng deb hisoblaymiz. Bu A javobga to'g'ri kelar ekan. 22-chi test topshirig'i. Molyar massasi 86 gram taqsim mol bo'lgan uglevodorodning ikkilamchi uglerod tutgan izomerlar soni eng ko'pida nechta bo'ladi? 22-chi test topshirig'ining yechilishi. Ushbu test topshirig'ining yechilishida, demak, molyar massasi 86 gram taqsim mol bo'lgan alkan formulasini aniqlab olamiz. Demak, umumiy formula, asosida biz n'ning qiymatini hisoblaymiz. Demak, n'ning qiymati bu yerda 6 ga teng. Ya'ni bu alkan giksanni hosil qiladi. Giksanni jami izomerlar soni 5 ta. Shulardan 4 tasida ikkilamchi uglerod atomi tutgan atomlar uchraydi. Keling, ularni yozib chiqamiz har birini. Demak, birinchi normal giksan. Bu yerda ikkilamchi uglerod tutgan atomlarni sanab boramiz. 1, 2, 3, 4 ta ikkilamchi atom tutgan uglerodlar mavjud. İkinci birikmamız, yani ikinci izomerimiz. İkinci izomerimiz 2 metil pentan. 2 metil pentanda e'tibor bering, 1 2 ta uglerod atomlari ikkilamchi uglerod atomlari hisoblanadi. 3-chi izomer. 3-chi izomerda ham demak 3 metil pentan. 3 metil pentanda ham ikkinchi uglerod hamda 4-chi uglerodda ikkilamchi uglerod atomlari mavjud ekan. 4-chi demak 4-chi holatga ahamiyat beramiz. Faqatgina bitta ikkilamchi uglerod mavjud. Bu birikmaning nomi 2,2 dimetil butan. Bunda 3-chi uglerod ikkilamchi hisoblanadi. Demak, javob 4 tani hosil qiladi. Molyar massasi 86 ga teng bo'lgan alkan bu giksan ekan. Giksanda ikkilamchi uglerodi mavjud bo'lgan 4 ta izomer mavjud. Bu ushbu javob variantlarida B javobga to'g'ri keladi. 23-chi test topshirig'i. Demak, jadval berilgan. Jadvalda birinchi ustunda, demak, molyar massa etan kislotasi. Uning molyar massasi 60 ga teng. Demak, molyar massa propan kislota noma'lum x, molyar massa butan kislota ham noma'lum y. X va y ni hisoblang. Bizda berilgan bu yerda vodorodning nisbiy atom massasi hamda uglerodning nisbiy atom massalari. Biz mana shu jadvalni to'ldirib olishimiz lozim. 23-chi test topshirig'ining yechilish usulida avvalambor umumiy formula, ya'ni bizda berilgan birikmamizning molyar massasi 60 ga teng ekanligini bilamiz. Gamologlar ketma-ket bo'lganligi sababli nisbiy molekulyar massasi 14 ga farq qilar ekan. Molyar massa propan kislotasida demak 14 ni qo'shib olsak 74 hosil bo'ldi. Butan kislotasida hosil bo'lgan 74 ga yana 14 ni qo'shib olsak bu yerda 88 ga teng bo'ldi. Demak, javobimiz x imizning qiymati 74, y ning qiymati esa 88 ni hosil qiladi. Ushbu test topshirig'ining yechimida bu to'g'ri javob A varianti, ya'ni x ning qiymati 64 birikmasiga 14 martadan ortib borganligi sababli 74,
74 yana gamalokka o'zgardi, ortib borganligi sababli 14 qo'shildi, 88 ni hosil qildi. Bu A variant x74 y88 ga teng. 24-chi test topshirig'i. 1 mol spirtning yonishidan hosil bo'lgan karbonat angidrid massasi 2 mol shu spirtning oksidlanishidan hosil bo'lgan kislota massasiga teng. Spirtning bitta molekulasi tarkibidagi atomlar sonini toping. 24-chi test topshirig'ining yechilishi. 1 mol spirtning yonishi quyidagicha bo'ladi, ya'ni yonish reaksiyasini yozib olamiz. Demak, bu yerda 1 mol spirt yonganda N molekula karbonat angidrid, N plus 1 molekula suv hosil bo'lar ekan. 2 mol spirt oksidlanishchi, bunda qanday jarayon bo'ladi? Demak, 2 mol spirt oksidlanganda 4 atom kislorod hosil bo'ldi, 2 molekula organik birikmamiz hamda 2N plus 2 molekula suv hosil bo'ldi. Ushbu reaksiyadan foydalangan holatda hosil bo'lgan moddalarni quyidagicha tenglab, ularni uglerodlar sonini topib olamiz. Demak, 44N barobar 14N plus 32 ko'paytirilgan 2. N ning qiymati ayirganimizda 44 dan 28 ni ayirganimizda 16N, bu yerda ko'paytma esa 64 ga teng. Shunda N ning qiymati 4 ni hosil qiladi. Uglerodlar sonidan spirtni aniqlab olamiz. Demak, bu yerda uglerodlar soni 4 ta ekan, bilamizki uglerodlar soni 4 ta bo'lgan spirt bu butanol. Butanolning bitta molekulasida 15 ta atom bor, ya'ni 4 9 ni qo'shamiz, 13 14 15. Ya'ni javob bu yerda 15 ta molekula borligini ko'rsatadi. Ushbu test topshirig'ining javoblar variantida 15 javobi C variantiga to'g'ri keladi. Hurmatli abituriyentlar, quyidagi eslatmamizni sizga taqdim etamiz. Mazkur namunaviy test topshirig'i oliy ta'lim muassasalariga kirish testlarida ishlatilmaydi. Lekin siz bunga o'xshash testlarni albatta bajarib ko'rishingiz mumkin ekan. Shuning bilan keyingi mashg'ulotlargacha xayrlashamiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi masofaviy konsultatsiyamizni boshlaymiz. O'tgan darsda biz siz bilan 2-chi variantning 18-chi savoliga qadar ko'rib chiqqan edik. Davom etamiz. 19-chi test topshirig'i. Dengiz cho'chqalarida junning xurpaygan bo'lishi silliq bo'lishi ustidan dominantlik qiladi. Xurpaygan junli dengiz cho'chqalari o'zaro chatishtirildi. Olingan avlodda geterozigotali xurpaygan junli cho'chqalar soni gomozigotali xurpaygan junli cho'chqalar sonidan 60 taga ko'p. Avlodda jami nechta xurpaygan junli dengiz cho'chqalari olingan? Ushbu masala Mendelning 1-2 qonunlari asosida o'z yechimini topadi. Demak, bizga berilgan junning xurpaygan bo'lishi dominant belgi, silliqligi retsessiv belgi. Va xurpaygan junli jonivorlar chatishtirilgan degan jumladan biz ularning gomo yoki geterozigotaligini bila olmaymiz. Lekin avlodda geterozigotali xurpaygan junli jonivorlar olingan deyilgan. Bundan kelib chiqadiki, ota-onalarning biri retsessiv belgiga ham ega bo'lgan. Endi xurpaygan junli geterozigotalar soni xurpaygan junli gomozigotalardan 60 taga ko'proq deyilgan. Bundan kelib chiqadiki, ota-onalarning ikkinchisi ham retsessiv belgiga ega ekan. Chunki aks holda
gamazigotali va geterozigotali qurpaygan junlilar soni teng bo'lib qolar edi. Endi ota-onaning genotipini chiqarib olganimizdan keyin o'z-o'zidan 3ga 1 nisbatda silliq yungli jonivorlar ham kelib chiqishi ma'lum bo'ladi. Endi ushbu natijani Pinnett ketakchasi ko'rinishiga keltiradigan bo'lsak, masalaning shartidagi xurpaygan junli geterozigotalarning soni xurpaygan junli gamazigotalardan 60 taga ko'proqligi ko'rinib turibdi. Va jami xurpaygan junli jonivorlarning soni 180 taga tengligi ma'lum bo'ldi. Demak, javob variantlariga qaytamiz. Variantlardagi B, C va D javoblar noto'g'ri ekan, to'g'ri javob A variantida keltirilgan ekan. Keyingi savolga o'tamiz. 20-test topshirig'i. Rasmda ifodalangan tuzilmaning nomini va 1-2 raqamlari bilan berilgan qismlarini aniqlang. Ko'rib turgan ushbu tuzilma bakteriya virusi, ya'ni bakteriya faktor va biz bilamizki, bakteriya faktorlar boshcha, yoqacha, g'ilof va dumdagi ipchalar qismlaridan iboratdir. Ayni rasmdagi 1-2 raqamlar bilan boshcha va yoqacha ajratib ko'rsatilgan. Javob variantlariga yuzlanamiz. A variantdagi ichak tayoqchasi bakteriyasi bizning tuzilmaga mos kelmaydi. Bu variantni chiqarib yuboramiz. B variantdagi sil kasalligi qo'zg'atuvchisi ham emas. Demak, bu variant ham to'g'ri javob bo'la olmaydi. C variantdagi hematrof organizm ta'rifi ham viruslarga xos emas. Demak, C variant ham noto'g'ri javob. To'g'ri javob D variantida keltirilgan bo'lib, bakteriyafag bu virus va 1-2 raqamlar bilan boshcha yoqacha qismlari ajratib ko'rsatilgan ekan. 21-test topshirig'i. DNK fragmentining bir zanjiri 1050 ta nukleotiddan iborat bo'lib, DNK qo'sh zanjiridagi timin nukleotidlari 10% ni tashkil etadi. Fragmentdagi guanin va sitozin nukleotidlari orasidagi vodorod bog'lar sonini aniqlang. Demak, Chargaffning komplementarlik qonunini esga olgan holda masalani yechishga kirishamiz. Bizda berilgan 1050 ta bu DNKning bir zanjiridagi nukleotidlar soni. Demak, qo'sh zanjirda jami 2100 ta nukleotid bo'lar ekan. Shulardan 10% timinlarni tashkil qiladi deyilgan, ya'ni 210 taga to'g'ri keladi. Bundan kelib chiqadiki, komplementarlik qonuni asosida timinlar soni adeninlar soniga teng bo'lganligini hisobga olsak, adeninlar ham 210 tani tashkil etadi. Va jami adenin va timinlarning sonini umumiy nukleotidlar sonidan chiqarib tashlasak, guanin va sitozinlarning umumiy soni kelib chiqadi. 1680 tani tashkil etmoqda. Endi demak, shulardan 840 tasi guanin, 840 tasi sitozinni tashkil etadi. Vodorod bog'lari soni biz bilamizki, adenin va timin o'rtasida 2 tadan, guanin va sitozin o'rtasida 3 tadan vodorod bog'i bor. Demak, adeninlar sonini 2 ga ko'paytirib, biz adenin va timinlar o'rtasidagi vodorod bog'lari sonini 420 ga teng ekanligini aniqladik. Va savolda so'ralgan guanin va sitozinlar o'rtasidagi vodorod bog'lari soni 840 ni 3 ga ko'paytirgan holda 2520 tani tashkil etdi. Demak, javob variantlariga qaytadigan bo'lsak, B, C va D variantlar noto'g'ri ekanligini bilib oldik. To'g'ri javob A variantida keltirilgan ekan. 22-test topshirig'i. Otasi gemofiliya bo'yicha sog'lom, onasi esa gemofiliya bilan kasal erkakdan. Gametogenezning telofaza 2 bosqichida gemofiliya genining holati qanday bo'ladi? Demak, ota-onalarning biri kasal, ikkinchisi sog'lom deya berilgan. Biz bilamizki, gemofiliya bu jinsiy X xromosoma bilan bog'langan
retsessiv belgidir. Demak, onasi kasal bo'ladigan bo'lsa, u gamazigota holatda ekan. Chunki aks holda u sog'lom tashuvchi bo'lgan bo'lar edi. Bizda esa kasal deb berilgan. Va otasi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, XH katta Y xromosomalariga ega bo'ladi. Ushbu oilada tug'ilajak farzandlar agar qiz bola tug'iladigan bo'lsa, sog'lom tashuvchi bo'lar ekan. Agar o'g'il bola tug'ilsa, gemofilik bo'lib tug'ilar ekan. Savolda aynan gemofilik erkakning gametogenezi so'ralgan. Demak, meyoz 1ning telofaza 1 bosqichida hujayraning bo'linishi natijasida paydo bo'lgan ikkita hujayraning har biri ham X ham Y xromosomalarga ega bo'lib, ularning har biri ikkisi, ya'ni ikkita xromatidli butun xromosomalar bo'lar ekan. Jami hujayrada 2N 4C ko'rinishida xromosomalar to'plami bo'lar ekan. Endi meyoz 2ning oxirgi bosqichi telofaza 2 ga kelib, ushbu hujayralar yana har biri 2 ga bo'linib, hosil bo'lgan 4 tala hujayraning har biri bittadan xromatidli xromosomalarga ega bo'lar ekan, ya'ni 1N 1C holatida. Demak, natijadan ko'rinib turibdiki, spermatozoidlarning yarmi, ya'ni 50% gemofiliya geniga ega ekan, yarmi esa ega emas. Demak, javob variantlariga yuzlanadigan bo'lsak, B javob variantida barchasi gemofiliya geniga ega deyilgan, demak bu javob noto'g'ri ekan. C variantda spermatozoidlarning 75% dominant H geniga, 25% retsessiv H geniga ega deyilgan, bu ham noto'g'ri javob ekan. D variantda 50% spermatozoidlar H dominant geniga, 50% H retsessiv geniga ega deyilgan, bu ham noto'g'ri javob ekan. To'g'ri javob A variantida keltirilgan bo'lib, spermatozoidlarning yarmi H kichik geniga ega, yarmi ega emas ekan. 23-chi test topshirig'i. Har xil turga kiruvchi organizmlar orasidagi va bir turga kiruvchi organizmlar orasidagi kurash shakliga mos keluvchi misollar to'g'ri ko'rsatilgan javobni aniqlang deyilgan. Biz bilamizki, Darwin yashash uchun kurashni 3 formasini farqlagan. Turlararo kurash, bir turga kiruvchi organizmlar o'rtasidagi kurash va organizmning anorganik tabiatning noqulay sharoitlariga qarshi kurashi. Javob variantlariga yuzlanamiz. Birinchi, kartoshka o'simligi ildizida bo'rtma nematodaning bo'rtma hosil qilishi. Bu turlararo kurashga misol bo'ladi va kichik A harfiga mos keladi. Ikkinchi, kanibalizm bir tur kiruvchi organizmlar o'rtasidagi kurash, ya'ni jonivorlarning o'z turdoshini yeyishi kanibalizm deyiladi. Demak, kichik B harfiga ikkinchi raqam mos kelar ekan. 3-chi, suvda erigan kislorodning kamayishi hisobiga baliqlarning halok bo'lishi. Bu organizmlarning anorganik tabiatning noqulay sharoitlariga qarshi kurashiga misol bo'lib, bizning savolga javob bera olmaydi. 4-chi, burgutning toshbaqani osmondan qattiq yerga tashlab, parchalab yeyishi turlararo kurashga misol, ya'ni kichik A harfiga to'g'ri javob. Va 5-chi, juftlashish oldidan karqurlarning xo'rozlari ochiq maydonda o'zaro bahslashishi keltirilgan. Bu bir turga kiruvchi organizmlar o'rtasidagi kurashga kiradi va kichik B harfiga mos keladi. Shulardan kelib chiqqan holda ko'rinib turibdiki, B, C va D variantlar to'g'ri javob bo'la olmas ekan. To'g'ri javob A variantida keltirilgan ekan. 24-chi test topshirig'i. Berilgan misollar qaysi evolyutsion o'zgarishlar uchun xos? Keling bir eslab olamiz. Tarixiy rivojlanishda katta sistematik birliklar hosil bo'lsa, muhim organlar sistemasida o'zgarishlar ro'y bersa, bu aromorfoz bo'lar edi. Bordi-yu
turning o'zi atrof muhitning noqulay sharoitlariga moslashishi natijasida kichik o'zgarishlar hosil qilsa, bu izoadaptatsiya bo'lar edi. Va bordi-yu organizm o'tiroq hayot tarziga o'tadigan bo'lsa yoki parazitlik hayot tarziga o'tadigan bo'lsa, unda murakkablashish emas, balki soddalashish kuzatilar ekan. Bu degeneratsiya ekan. Demak, ishlardan kelib chiqqan holda birinchi raqam ostidagi astsiziya lichinkasining voyaga yetish davrida nerv sistemasining soddalashuvi bu degeneratsiyaga misol bo'lar ekan. İkinci raqam ostida qon aylanish sistemasida 4 kamerali yurakning paydo bo'lishi bu aramorfozga misoldir. Uchinchi zarpechakda barkining bo'lmasligi bu ham degeneratsiyaga misol. Va 4-chi saksovul mevasining qanotchalar yordamida tarqalishi bu izoadaptatsiyaga misol bo'lar ekan. Demak, javoblardan ko'rinib turibdiki, B, C va D variantlar to'g'ri javob bo'la olmas ekan. To'g'ri javob A variantida keltirilgan ekan. Bugungi mashg'ulotimiz ham nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.